Assalomu alaykum. Mana tugatishga 55 mingdan bo'lib qoldi. Tugatishga 55 ming so'm. Hermeslar, mana тапочка lar hammasi 55 mingdan. Makas deysizmi, тапочка lar deysizmi, сетка li deysizmi, hammasi 55 mingdan bo'lib qoldi. Tugatishga kelaveramiz. Lekin har xilidan bor. Makas yema deysizmi, nima desangiz 55 ming so'mdan pul yechishga beraveramiz. Kelingizlar mana. Сетка lilar mana. Qorasi desangiz qorasi, ko'k desangiz ko'k, hammasi 55 ming so'mdan. Mana kelaverasizlar. Har xildan bor mana. Eng qimmatlar mana shu mana. Chiroyli oyoq kiyimlarimiz mana. Hammasidan bor mana. 55 ming so'm. Сетка li, тапочка, босоножка hammasi 55 ming. Hammasi mana Hermes, mana ko'ringizlar. Кожа li, tagi baquvvat mana. Босоножка hammasi 55 ming so'mdan kelaverasizlar tanlab olishga. Bek baraka, hozir telefon nomer pastga qoldiraman.